Kuyallarını muazzin babaga kaldırıp, bolalasa nebirelerinizge bitteden biremiz degen geplerini etişip, ikkilene nima bolsa hem peşanamızdan kurdu deyişip, aldın sen gapirasan, aldın men gapiraman deyişip, korkapsa fermer otaları huzuriga yönelişti. Borissa Karimjonning otasi ham, Egamberdining otasi ham yerlari boqamti emas, bir bo'lib ishlashayotgan ekan. Ana shunday yonma-yon bo'lib ishlashar, tixiz bo'lib qolganda bir-birlariga yordamga kelishardi. Bugun Egamberdilarining bir gektarli cho'zoq paykalida makka ekishyapti. Uyali qilib ekishyapti. Demak, kecha Siroj brigadir amaki ishlatgan ularni. Suv chiqarish uchun uzoqdan chim tashishgan. Chim bosish oson emas, ko'pchilik bo'lish kerak. Mana bugun Siroj brigadir bilan Qosimali suvchi amakilar yonma-yon bo'lib, Sobirjon bilan Shakarxon aya ham yonma-yon bo'lib Makka juhori ekishyapti. Har to'rttovlar ham Karimberdi bilan Egamberdiga bir-bir qarab qo'yishdi. Nigohlarida rahim, shafqat yo'q. Hech kechirib bo'lmas gunoh qilgan odamga qaragandek qarashyapti. Ikki o'rtoq tik turib qolishdi. Nima qilishni bilishmasdi. Nihoyat Shakarxon aya ishni to'xtatib, yigitlarni yoniga chaqirdi. Qayerda edilaring? Dadalaring axtarmagan joy qolmadi. Militsiyaxonaning qulpini nega buzdilaring? Uchastkavoy ham axtarib kelibdi sen bezorlarni. Militsiyaxonaning qulpi buzuq ekan, tushuntirmoqchi bo'ldi Egamberdi. Aslida o'zlaring buzuqsanlar. Senlar bilan kechqurun dadalaring gaplashadi. Bu narida qoziqchalar bor. Bittadan olib ekishga kirishinglar. Dadalari bu yerda o'lib tirilib yotishibdi-yu, ular tuman markaziga borib bezorlik qilishibdi. Quyon haqida, bugun quyon egalariga pul olib borish haqida gap ocha olmadilar. Qattiqroq ishlasak, ota-onalarimizning qahri yumshab qolar deb ishga astoydil, juda-juda astoydil kirishdilar. Tez-tez ota-onalariga qarab-qarab qo'yishyapti. Ularning qanday fikrda ekanligini bilgilari keladi. Albatta besoroq, ruxsatsiz qilganlari uchun qilmishlari katta janjalga aylanib ketgani uchun bir kunda bir emas, 3 xali ekishdan bosh ko'targanlari yo'q. Oxirgi umid yana o'zlaridan. Qattiq qiyin bo'ladi de o'g'lim. Ayajon, yig'lamang. Senga ham oson bo'lmaydi, dilbandim. Endi o'g'lim bor. Toshqinda halok bo'lgan tarbiyachi opalaringni bir ziyorat qilib kel. Kecha bordim-ku, yana bor.
Hamma yoqni oq, oppoq quyonlar bosib ketgandek bo'ldi. Sobiraxon ayam ana shu oq quyonlar orasidan o'tib, men tomon kela boshladi. Bular mening oppoq qizlarim, oppoq o'g'illarim deb bittasini qo'lga olib, oppoq-oppoq yunglaridan mayin-mayin silab qo'ydi. Bir mahal qarasam, oppoq quyonlar bog'cha bolalariga o'xshab borayotganmish, qo'llarini silkitar emish. Karim, hayajonimni o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Entikib hayajon ichida so'rayapti egam berdi. Ha, xursand bo'lishimiz kerak. Egam, bekorga bizga oq quyonlar uchramaganga o'xshaydi. Afsus, dadalarimiz tushunmayapti. Egam, yur eshikni qufla. Ayam, o'rtog'ingni olib chiq. Qaymoqqa bulab qatlama pishiryapman. Birga nonushta qilasizlar, deyapti. Hayajonim, bilib qo'y, seni yaxshi ko'radi. Joni dilidan yaxshi ko'radi. Bilaman, Xolisxon ayamning mehribonchiligi bo'lmaganda, men allaqachon bu uydan qochib ketgan bo'lardim. Xolisxon ayani ko'pincha Otin aya ham deyishadi. Egamberdining ayasi olamdan o'tgach, to o'zini tutib qolguncha, to Shakarxon aya Qosimali suvchiga xotin bo'lib kelguncha unga onalik qildi. Mehr bilan boshini siladi. Ko'pincha Karim berdi ikkovlarga bir o'rin solib berar. Bir xil kiyim tikib berar, bir xilda ovqatlantirar edi. Kechadan buyon ikkov o'g'illari boshiga quyon tashvishi yopishib olgandan buyon ko'proq egam berdiga achindi. Chaqirsam u ko'nglini ko'tarsam, boshini silasam deb o'yladi. Chiqishi bilan bag'riga oldi. Peshonasidan qayta-qayta o'pa turib, yigitchaning ko'zi to'la g'am, anduh rangi ham bir ahvollarini sezib, "O'g'ilginam-e," dedi-yu, bir nafas quchog'ida tutib turdi. Endigina dasturxon atrofiga o'tirishgan ham ediki, ko'cha eshik shiddat bilan taqillab qoldi. Otin aya chiqqan edi, "Hey, hey!" uchastkovoy turardi. Qoshlari chimrilgan, yuzi ko'zlari to'la g'azab. Xotin aya darrov fahmladi. O'g'li bilan egamni so'roqlab kelgan. Oqshomgi g'alvalarni, kechasi o'g'illari uchastka idorasi qulfini buzib qochganini eshitgan qaysi ona darrovgina suyukli farzandlarini militsiya qo'liga topshirib qo'ya qoladi. O'g'illarim dalaga, fermer dadalariga yordamlashgani ketgan. Uyga kiring, aylaning, mehmon qilaman, degan gaplarni aytdi uchastkovoyga. Xayriyat, uchastkovoy mashinasi motorini jahl bilan o't oldirdi da, indamaygina yo'nab ketdi. Egamberdi bilan Karimberdi hamma gapni eshitib turishgan edi. Tomoqlaridan serqaymoq qatlimi ham o'tmay qoldi. Kechadan buyon sarson bo'layotgan quyonlarni olib, egasiga topshirish uchun jo'nashdi. Dala yo'lidan erinibgina yurib borishyapti. Quyonlarni shu yo'l orqali olib kelishgan edi. Bamisoli uchib kelishgan edi. Endi esa oyoqlarini arang sudrashyapti. Karim, jon o'rtoq, kel, gaplashib ketaylik. Yuragim siqilib ketyapti, deydi egam berdi. Nimani gaplashamiz? So'raydi o'rtog'i. Sen ko'p kitob o'qigansan. Ayamiz ham senga ko'p hikmatlarni aytib bergan. O'shalardan gapirib bergin, yuragim sal yozilsin. Kitoblarda kishi qiyinchilikka tushsa, o'zini yo'qotib qo'ymasin degan gaplarni yozishgan o'rtoq. Karim, ayajonimiz aytgan gaplardan gapir. Bo'pti. Aytsam aytay qolay. Faqat tezroq yuraylik. Bu holda markazga peshinda ham yetib bora olmaymiz. Ayajonim o'qib bergan bir kitobda mana shunaqa so'zlar bor. Bir yigitcha donishmand boboning oldiga borib, "Ey bobojon, hech omadim yurishmayapti. Biron maslahat bering," debdi. Donishmand bobo oppoq soqolini changallab turib, "Ey bolam, ishingni qaytadan boshla," debdi. Yigitcha yengini shimarib, belini mahkam bog'lab, ishni qaytadan boshlabdi. Lekin yana omadi kelmabdi. Yigit xafa bo'lib, yig'lagudek bo'lib donishmand boboning oldiga ikkinchi marta boribdi. Donishmand bobo yana oppoq soqolini ushlab turib, "Ey bolam, tushkunlikka tushma.
omading keladi debdilar. Afsuski, bechora yigitchaning omadi baribir kelmabdi. Yigitcha yig'labdi. Ko'ksiga urib, donishmon boboning oldiga yana mayusgina bo'lib boribdi. Donishmon bobo uzoq o'ylanib turibdi-da, "Bolam, omad seni quvib yuribdi-yu, o'zing bilmayapsan. Hamma ishingni deyapman, qaytadan boshla" debdi. Bir kayfiyatni boshidan kechirayotgan edi. O'rtog'i buni sezib turardi. Biron qiziqroq, iloji bo'lsa muhimroq gap aytib, qalbini yumshatgisi, qalb tubiga cho'kib yotgan g'am toshini eritgisi kelardi. O'rtog'i ko'rgan, o'zi ko'rgan tushlar haqida oshirib-toshirib, tantanavor bir ohangda gapira boshladi. Kishi tushida eshak minsa boy bo'lar ekan. Ilon kursa xazina topar ekan. Oq narsa ko'rsa ruhi charog'on bo'lar ekan. Yo'l ko'rsa umri uzoq bo'lar ekan. Tuya ko'rsa martabasi baland bo'lar ekan. Ot ko'rsa agar mingan ham bo'lsa murodi maqsadiga albatta yetar ekan. Agar sen ot ko'rgan bo'lsang, hayajonli ohangda dedi Karimberdi. Agar otni mingan ham bo'lsang, Xudo xohlasa, murodi maqsadimizga yetar ekanmiz. Xursand bo'lgin. O'rtoq, endi xursandmisan? Nega xursand bo'lar ekanman, Karim? Xursinish aralash dedi Egamberdi. Mana bu oq pahlavonlarni bizga qarab, multirab, yolvarib, iltijo qilgan deb turishlarini ko'r. Qaragin, oyoqlari bilan mo'ylovlarini silab-silab qo'yishyapti. Katta-katta quloqlarini qashlab-qashlab qo'yishyapti. Eplay olmas ekansanlar, bizni nega bezovta qildilaring? Latta ekansizlar, landovur ekansizlar deyishayotganga o'xshaydi. Karim, biz sharmanda bo'ldik. Ustimizdan butun maktab kulayotgandir. O'g'ay onam xursand bo'lganidan gadoyga pul atab qo'ygandir. Hammasidan ham ochig'ini aytaymi? Ayta qol egam, bugun ochiq gaplashadigan kunimiz. Men Fatimani yaxshi ko'rib qolganman. Yaxshi ko'rsang nima bo'pti? Hamma ham bir-birini yaxshi ko'radi. Yo'q, tushunsang-chi, men uni sevib qolganman. Butun dunyo ajab bo'ldi deb ustimdan kulsa kulaversin, lekin Fatima ustimdan kulsa chidamayman. Men bu qishloqdan ketaman. Butunlay ketaman. Yo ustimdan kulganlardan o'ch olaman, yo ketaman. Egam berdi Qaysar. Xato bo'lsa ham aytganidan qaytmaydi. Shu paytda jahli baland, alami kuchli, xo'rligi ham oshib boryapti. Yo'q, uni jahldan tushirish kerak. So'zidan qaytarishim kerak. Bo'lmasa o'zini bir narsa qilib qo'yish ham mumkin, deb o'yladi Karim berdi. Qani o'rtoq aytchi, menchi sen ketsang men nima qilaman? Sen o'zing bilasan. Har kuni qaymoqli qatlama pishirib beradigan mehribon onang, akang, bir urushib, bir orqangni silaydigan otang bor. Egam, o'la o'lguncha ajralmaymiz, do'stligimiz to abad, deb qasam ichdik-ku. O'rtoq, nima qilay axir? Mana bularning bizga qarab multillab turishini qara. Qaragin, yig'layotganga o'xshaydi. Karim berdi. O'rtog'imning xafa bo'lganini ko'zida yosh ko'rmasam derdi. Chin dilidan ukalik mehri bilan sevardi. Hozirgi holatini ko'rib chidab tura olmadi. O'rtog'ini mahkam quchoqlab, "Omon bo'lsak birga bo'lamiz. Do'stligimiz buzilmaydi", dedi-yu, u ham yig'lab yubordi. Ota-onamiz quyonlar tufayli uyga kiritmadilar. Uchastkavoy qamab qo'ydi. Aka uka Isroil bilan g'ulomlar bizni urmoqchi bo'ldi. Yo'q, nima bo'lganda ham bu oppoq pahlavonlarni endi hech kimga bermaymiz. Egasiga ham topshirmaymiz. Tog'i toshlarga, dashti biyobonlarga olib qochib ketamiz, deya o'ylay boshlashdi. Nihoyat qarorlari qat'iy bo'ldi. Qatron tog'i etaklaridagi adirlar tomon yo'l oladigan bo'ldilar. Qorong'i tushguncha kelin bosti dovoniga yetib olsalar bas. Yana ancha muncha ikkilanishdan keyin tashabbusni o'z qo'liga olgan egam berdi. O'sha yoqlarda cho'ponlardan qolgan chaylalar ko'p. Birontasini makon qilib olamiz.
karim, ko'rasan, biz juda zo'r bo'lib ketamiz. Lekin o'rtoq, hafsalam pir bo'lganda, umidsiz bo'lib qolganimda ko'nglimni tog'dek ko'tarding, deb qo'ydi. Hovliqib, hayajonli so'zlashib borayaptilar. Qisiq ko'tarib borayotgan quyon to'la setkalar endi yana yengil bo'lib qolayotgandek. Oyoqlari ham o'zidan jadal yurib borayotgandek. Quyonlar ham tez yuringlar, tezroq yuringlar deb yoqimli ovozlar chiqarayotgandek. Bu holatdan oq simkatakka qo'lini tiqib, hurkib turgan quyonlardan birini silab, Egamberdi aytgan so'zlarni pichirlab ayta boshladi. Endi haqini bermaysanmi? Gapga aralashdi Karim berdi. Haqiga qancha beraman? 1 kilo sabziga pul bersang bo'ldi. Qizaloq bozorchadagi sotuvchilardan biri ekan. Etagini to'ldirib sabzi olib keldi. Sabzilarni katakka to'kkach, quyonlarni beozorgina qilib yana silay boshladi. Sirli, sehrli narsalarga qiziquvchilar bozorchada ko'p ekan. Quyonlarning sehri bor ekan. Shahardagi sirkdan kelishibdi. Qishloqma-qishloq yurib tomosha ko'rsatishayotgan ekan degan gaplarni bozorchadagi ayollarning o'zlari tarqatib, o'zlari ishonib, o'zlari yopirilib kela boshladilar. Umidvorlik, sehrli, sirli narsalarga ishonish yoshi qarida bir xil bo'lar ekan. Endi nosi sigaret sotib, savdosi yurishmay mudrab o'tirgan yoshi o'tgan kampirlar kela boshladilar. Birovi non berib ketyapti, birovi ozgina piyoz berib ketyapti. Bufetchi ayol 2 shisha shirin suv ham berganday bo'ldi. "Egam", deb shivirladi o'rtog'iga nisbatan shuyor, sezgirroq bo'lgan Karim berdi. "Tezroq qochish kerak. U bufetdagi ayolga qaragin. Qo'l telefoni bor ekan, kimgadir telefon qilyapti. Qaragin, yuzida ham vahima bor. Tag'in bizni sirkdan quyon o'g'irlab kelganlar deb o'ylayotgan bo'lsa, militsiyaga qo'ng'iroq qilayotgan bo'lmasin. Qochamiz", dedi egam birdan rangi quti o'chib. 2 yelim xalta to'la non, sabzi, karam, maydiroq bo'lsa ham kartoshkaga o'xshagan narsalar tushgan ekan. Biri xaltalarni, biri quyon kataklarini qo'ltiqlab yo'lga tushdilar. Orqalaridan ergashib, "Men ham bir silab ko'ray" degan bolalarga, "Ertaga xuddi shu vaqtda yana kelamiz. Pulni ko'proq olib chiqqanlarga 2 martadan silatamiz" degan gaplarni aytayaptilar. Guzardan chiqib, tog' tomondan shovullab tushib kelayotgan soy yoqalab, yuqorilab borayaptilar. Tez yurish zarur. Iloji bo'lsa yugurish kerak. Chindan ham bufetchi ayolning qarashlari xunukroq, ko'zlari ham bejaroq edi. Iloya hech kimga qo'ng'iroq qilmagan bo'lsin-da, bora-bora dillarini xira qilib turgan xavf chekinayotgandek bo'ldi. Ko'ngillariga yana charog'onlik, hukmronlik qila boshladi. Shaldirab oqayotgan suvning shaldirashida ularga oq yo'l tilayotgandek bir ohang bordek edi. Uchayotgan qushlar ham soy atrofidagi past baland daraxtlar ikkovlariga omad tilayotgandek. Quvonchlari cheksiz edi. Dam olgani o'tirdilar. Qorinlari ham biroz och qolgan ekan. Quyonlarni silatib olgan non va mevalarni o'rtaga qo'yib, kula-kula yeya boshladilar. Quyonlar ham uzun-uzun quloqlarini silkita-silkita qo'rqibsa ovqatlanishga tushdilar. Yana yo'lga tushdilar. Nimagadir egamning qulfi dili ochila boshladi. Ko'proq gaplashgisi kelyapti. "Karim, sen ko'p kitob o'qigansan. O'sha kitoblaringdagi gaplardan gaplashib ketaylik", deb iltimos qildi. "Men o'rtoq ko'proq jiddiy kitoblarni o'qiganman. Esingdami, geografiya muallimimiz tog' sayohatiga olib borgan edi. Xonsupada dam olgan edik." "Esimda", dedi biroz o'ylana turib Karim berdi. "Men ham bor edi. Bularni ham buzib tashlashibdi. Egam berdi bilan Karim berdi bu yerga xonsupani yo past